Avtobuslarda tunayotgan muhojirlar ortga qaytariladimi? Hukumat ularni vatanga qaytarishga chora topadimi? Chegaralar yopiq paytda o'zbekistonliklarni yo'lga chiqishga nima majbur qildi? Bir necha kundirki Samara viloyatidan chiqish Orenburg viloyatiga kirishdagi mashtaka va nazorat o'tkazish punkti yaqinida 98 ta avtomobil qatorasiga tizilib turibdi. 89 ta yengil avtomobil, 7 ta miniven va har biri 50 o'rinli 2 ta avtobus. Ularda 598 nafar O'zbekiston fuqarolari bor. Oralarida 42 nafar ayollar va 9 nafar bolalar bilan birga. Bu mehnat muhojirlari karantin boshlangunicha Rossiyada ishlab oila boqishardi. Mart oyidan buyon ishsiz va pulsiz qolgan migrantlar vatanga qaytish umidida yo'lga chiqishgandi. Ayni paytda havo va temir yo'llarining xalqaro qatnovlari to'xtatilgan. Transportda O'zbekistonga borish uchun esa Orenburg hududi va Qozog'iston orqali yurishga to'g'ri keladi. Ammo Orenburg viloyati hokimiyati hududlardagi koronavirus pandemiyasi tarqalishi xavfi bilan bog'liq vaziyat sababli muhojirlarni o'tkazishni rad etdi. Shu tariqa 598 nafar o'zbekistonlik bir necha kundirki avtomobillarda yashashmoqda. Ularning taqdiri qanday kechadi? Shu savolga javob olish maqsadida BBC O'zbek xizmati O'zbekistonning Qozon shahridagi konsulligi bilan bog'lanishga harakat qildi. Qayta-qayta urinishimizga qaramay, rasmiy manbalarda ko'rsatilgan telefon raqamlariga ulanishning imkoni bo'lmadi. So'ng savolimizni O'zbekistonlik mehnat muhojirlari ayni paytda bo'lib turgan tuman ma'muriyatiga berdik. Hokimiyat axborot xizmati bizga tuman hududida bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolariga yaratilgan shart-sharoitlar haqida ma'lumot berdi. Ularga yegulik va ichimliklarni hokimiyatimiz vakillari eltishmoqda. O'zbek diasporalari ham kelib, hollaridan xabar olishmoqda. Oziq-ovqat mahsulotlari keltirishmoqda. Muhojirlar vakillarimizga Orenburg politsiyasi baribir rahim qilib o'tkazib yuborishidan umid qilishayotganini aytishgan. Ammo vaziyat jiddiy. Bu Samara va Orenburg viloyatlari rahbariyati nazoratidagi masala. Rossiya va O'zbekiston tashqi ishlar vazirliklari mazkur vaziyat bo'yicha kelishib, bir qarorga kelishmagunlaricha muhojirlar 500 o'rinlik chodirlarda vaqtincha yashab turishadi, deyishdi tuman ma'muriyati axborot xizmati. Orenburg viloyati ma'muriyati esa BBC O'zbek xizmatiga O'zbekiston fuqarolarining Bolshaya Chernigovka qishlog'i hududida to'planishi 11 maydan boshlanganini bildirdi. Xorijliklar bu hudud orqali O'zbekistonga qaytish maqsadida bo'lishgan, ammo Qozog'iston chegarasi yopiqligi bois murakkab vaziyatga tushib qolishgan. Ular 11 maydan buyon kunutun politsiya xodimlari nazoratida, dedi axborot xizmati. Ma'muriyat vakilining aytishicha, o'zbekistonliklar turib qolgan hududda viloyat ichki ishlar boshqarmasi Rosgvardiyaning 20 nafar, post patrul xizmatining 22 nafar xodimlari va yo'l patrul xizmatining 3 ekipaji navbatchilikda ishlashini tashkillashtirgan. O'zbekiston fuqarolari o'zini yakkalash tartibiga asosan mahalliy aholi bilan muloqotda bo'lmasliklari chora-tadbirlari ko'rilmoqda. Ular ichimlik suvi, yeguliklar va o'zini himoyalash vositalari bilan ta'minlanmoqda. 14 may holatiga ko'ra murakkab vaziyatlar qayd etilmagan, deya bildirdi axborot xizmati vakili. Moskvada karantinning 7-chi haftasi ketmoqda. 26 martdan buyon ishsiz qolayotgan mehnat muhojirlarini yashash uchun pullari qolmagan. Yeb-ichishlaridan tashqari kvartira ijarasiga to'lashga ham pul kerak. Ishsiz migrantlarning kuchi bir oy kun ko'rishga yetdi. Moskvada esa vaziyat birmuncha yomon. Virus xavfi kundan kunga ortib, karantin muddati uzaytirilishi ehtimoli kuchayib bordi. Ayni shu vaziyatda 28 aprel kuni ijtimoiy tarmoqlarda o'zbekistonlik rasmiyning chegaralarning to'liq yopilmagani, O'zbekistonga har kuni xorijdan 500-600 nafar fuqarolar kirib kelayotgani haqidagi xabari tarqaldi. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi huzuridagi shtabda o'tkazilgan brifingda karantinda bo'lgan aholining soni nega o'zgarishsiz turganligi haqidagi savolga bosh davlat sanitariya inspektori Nurmat Ottabekov karantin e'lon qilingandan keyin ham ancha paytgacha hamyurtlarimiz charter reyslarda olib kelindi, deya javob berdi. Agar siz chegaramiz butunlay yopilgan deb o'ylasangiz, bu xato fikr. Negaki, har kuni davlatimizga xorijdan 500-600 nafar fuqaro kirib kelyapti. Qozog'iston, Qirg'iziston va Afg'oniston orqali. Ularning barchasi karantinga joylashtirilmoqda, dedi Nurmat Otabekov. Moskva qamalida bazo'r o'tirgan o'zbekistonliklar uchun bu tuynuk boshidagi yorug'lik bo'lib ko'rindi va vatanga qaytish taraddudi boshlanib ketdi.
Rossiyada ishsiz o'tirgan taksistlarga ish, ishsiz migrantlarga esa uyga qaytishga chora topilgandek bo'ldi. Rossiya O'zbekiston oralig'ida yo'lovchi va yuk tashish bilan shug'ullanuvchi haydovchilar bilan kelishildi. Shu tariqa yuzlab muhojirlar ko'ch-qo'ronini ko'tarib yo'lga tushdilar. Natijasi esa hammaga ma'lum. Orenburg va Samara viloyati chegaralarida turib qolishgan yuzlab o'zbekistonliklar oraliqda osilib qolishgan. Ortga qaytish ham, oldinga yurish ham 2000 kilometrga yaqin. Moskvaning ham Toshkentning ham eshiklari ular uchun hozircha yopiq. Bu borada hukumat qanday qaror beradi? Yopiq chegaralar vaqtida bu muhojirlar ortga qaytariladimi yoki O'zbekiston ularni vataniga kiritish chorasini topadimi? Muhojirlar vataniga qaytishga umid bog'lashgan, prezidentdan yordam kutishmoqda. O'zbekistonning Qozon shahridagi bosh konsulxonasi vakillari ularga bu masala hukumatlar darajasida hal etilgunga qadar kutishlarini aytishgan. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rasmiy saytida 5 kundirki avtobuslarda yashayotgan o'zbekistonliklarni tinchlik saqlab o'rnatilgan karantin qoidalariga rioya etishga chaqirgan. Tashqi ishlar vazirligi operativ shtabi Rossiya-Qozog'iston chegaralaridagi mavjud vaziyat to'g'risida ma'lumotni har tomonlama ko'rib chiqish uchun respublika maxsus komissiyasiga yuborganini bildirgan. Vatanga qaytishga ilhaq bo'lib ko'chada tunayotgan muhojirlar rasmiylarning javoblarini kutishmoqda. Boshqa choralari ham yo'q. Moskvaning o'zida 1,5 milliondan ziyod mehnat muhojirlari bor. Chegara oldida qolib ketgan 598 migrant chorasiz millionlarning bir tomchisi. Bunday vaziyatda ularga kim yordam beradi? Bugun vataniga kira olmayotganlar kecha ish topib bera olmagan davlatiga og'irligini tushirmay musofirlikka chiqqanlar edi. Bugun chegarada sarsonlar kecha oilasidagilarning oyligi ozligidan yirtiq ro'zg'orini har oy mashaqqat bilan topgan puli bilan butlayotganlar edi. Bugun ostonada bosh urib turganlar kecha milliardlab dollar pul yuborib, O'zbekiston iqtisodiga salmoqli hissa qo'shib turishgandi. O'zbekiston ularni og'ir kunida qo'llaydimi?